570 millionga hovli chiqdi. Termiz shahar, Namuna 3-brigad, Arenter Kokuldirota. 4 sotuq 5 xonali xonadonimiz. Obzor qilgani keldik. Mana. Mana shu yerdan kirib keladi, darvozasi qolgan. Qo'yib bera xohlasalaringiz. Hojatxonasi, mana yerda kolodz qo'yilgan. Gaz va suvda muammosi yo'q. Hovli. Orqa tomonlarni ko'rsatay. Vodoprovod suvi ham bor. Mana ariq suvi ham bor. Chegara. Blokdan terilgan. Uyda ichlarini tanishamiz. Hol qilingan. Tagi polni oxirgacha podval. Bitta xona, ikkita xona, uchta xona. Sanozil uy ichida. Kafil ishlari ozgina qolgan. Bu yerda ham bitta xonasi bor. Uchinchi xonasi. Uyda hamma narsasi qolar ekan. Kirgandan o'ng tomonda oshxonasi bor. O'tirib choy ichadigan joyi. Oshxona kuxni me'morlar qilingan. Aristonlar bor. Gaz va suvda muammosi yo'q. Mana bunisi mehmonxonasi. Qaytaraman, Termiz shahar, Namuna 3-brigad, Arenter Kokuldirota. 4 sotuq 5 xonali xonadon sotuvda. Gaz va suvda muammosi yo'q. 360 kamerasi ham bor. Narxi 570 million baholandi. 3 xonali, 2 xonali domlar bo'lsa, barter ham bor. Kelishilgan holda. 99 744 04 51.